O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat xavfsizlik xizmati hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida poytaxtning Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli ko'chasida fuqaro Javohir Orifjonov boshqaruvida bo'lgan oq rangli Lacetti rusumdagi avtomashina yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan to'xtatildi. Hujjatlarni tekshirish jarayonida haydovchi o'zini Davlat xavfsizlik xizmati xodimi ekanligini ma'lum qilib, yo'l patrul xizmati inspektorlariga Davlat xavfsizlik xizmatiga tegishli bo'lgan guvohnomani ko'rsatadi. Shuningdek, Orifjonov uni qo'yib yuborishlarini iltimos qilib, go'yoki yuqori lavozimda ishlovchi rahbar tanishiga qo'ng'iroq qiladi va ushbu shaxs yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga uni qo'yib yuborishi bo'yicha ko'rsatma beradi. Ammo huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari o'zini shubhali tuta boshlagan shaxsning ma'lumotlarini tekshirib ko'radilar. Natijada ushbu fuqaroning xizmat guvohnomasi qalbaki ekanligi va davlat xavfsizlik xizmatiga umuman aloqasi yo'qligi ma'lum bo'ladi. Gumonlanuvchi shu joyning o'zida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Mani GAI xodimi to'xtatganda, men shu insonga telefon qildim. Telefonni beraymi dedim. Ha dedilar, berdim. Orifjonov Javohir Abduvohid o'g'li 1992-yil 24-oktyabr kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi. Ma'lumoti o'rta maxsus, ajrashgan, bir nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Muqaddam sudlangan. Olib borilgan surishtiruvlar natijasida Orifjonovning yana bir qator boshqa qilmishlari oshkor bo'ldi. U odatda o'zini Prezident administratsiyasi va huquqni muhofaza qiluvchi organlardan birining xodimiman deb tanishtirgan. Boshqa idora hamda vazirliklarda ishlashini aytib, yuqori turuvchi tashkilotlar nomini sotib, soxta mansabdor shaxs niqobi ostida shaxsiy masalalarini hal qilib kelgan. Bunda u oldindan tayyorlab olgan soxta guvohnomalardan foydalangan. Men o'zimni O'zbekiston Respublikasi Prezident administratsiyasida Alisher aka Sulaymonov deb tanishtirganman. Undan keyin o'zim yana qaytib chiqib, o'shalar jiyanlari bo'laman, iltimos ozgina yordaminglar kerak. O'zimni ishlarimni tezroq hal bo'lishi uchun yordam so'raganman. Juda ham noto'g'ri. Kechirasiz. Bana iltimos kechiringlar. Davlat rahbarimizdan xalqimdan uzr so'rayman. Yoshlik qilib qo'ydim. Kechiringlar. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. Jinoyatga esa jazo muqarrar. Mazkur shaxsning qilmishlari yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-qismi AB bandlari va 228-moddasi 3-qismi bilan aybli topilib, Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida unga uzr kesir 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan hamda jazoni manzil koloniyalida o'tashi belgilangan. Unga nisbatan tanlangan qamoq ehtiyot chorasi aslicha qoldirilgan. Hurmatli fuqarolar, agar siz ham ushbu shaxsning jinoiy qilmishlaridan jabr ko'rgan bo'lsangiz, yaqin oradagi ichki ishlar organlariga yoki 102 raqam orqali xabar berishingizni so'raymiz.